Barchaga salom, bugun sizlar bilan senator va yakudzaning final bosqichiga ham yetib kelganidek, bugun faqat bitta, mana shu o'yinchilardan faqatgina bittasi g'olib bo'lishi mumkin, g'olib aniqlanib bo'lingan. Sizlarga aytib o'tmoqchiman, o'tgan videolarimizda senator bilan yakudzaga 1100 ta ovoz kelgan, keyingi videomizda esa 623 ta ovoz. Shulardan ko'rinib turibdiki, senatorga esa 872 ta ovoz, yakudzaga esa 717 ta ovoz kelgan. Bu yerdan ko'rinib turibdiki, senator mana shu videolarimizda mutlaqo g'olib, chunki O'zbekistonda senatorni ko'radigan muxlislari, aktivlari juda ham ko'p ekan. Shuning uchun ham senatorga alohida rahmat aytib qolaman. Do'stlarim, bizdan uzoqlashmay turing, sizlarga qisqagina konkursi. Mening mana shu profilim PUBG'dagi, hozir ID'mni chiqarib qo'yaman. Mana shu popularniy like'ga kirib, meni top fanatimga kirsangiz, top 20 taliga kirsangiz, sizni albatta druziyaga olaman. Agarda siz shu top 20 taliga kirib, sizni druziyaga olmay qolsam, sizlarga atviyat bitta, ikkita yoki uchtagacha mashina bosib berishi mumkin. Sizlar top 10 talik yoki top 10 talikdan buyog'iga ham o'tib ketsangiz, sizlarga alohida bitta chotki sovg'am bor. Do'stlarim, ajoyib yangilik, tez orada bizning kanal senator bilan intervyu oladi. Agarda sizda qanaqadir senatorga savollaringiz bo'lsa, mana shu videomiz kommentariyasiga o'zingizning fikringiz yoki sizni qiziqtirgan savollarni yozib qo'ying. Men albatta mana shu kommentariyamizdagi eng saraf savollar va albatta fikrlaringizni senatorga beraman. Buni ko'pchilik biladi, chunki men har gal kim bilandir intervyu olmoqchi bo'lsam, videomiz kommentariyasidagi eng saraf fikr va albatta savollarni berib sizlarga ko'rsatganman. Ko'pchilik buni biladi albatta. Bizning kanal tez orada 10 mingta bo'ladi. Bu juda ham yaxshi yangilik. Shuning uchun azizlar, mana shu videomizni ko'rayotgan bo'lsangiz, bizga ozgina bo'lsa ham yordam qilib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Albatta, videolarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, men kelasi videolarda bundan-da ajoyib videolar va albatta sifatli kachisva berishga harakat qilaman. Xudo xolasa, hammasi chotki bo'lib ketadi. Faqatgina mana shu qilayotgan mehnatlarim va sizlarga qiziqarli chiqarayotgan mavzularimni shu obuna arzimagan like va albatta o'zingizning fikringizni kommentariyaga yozish orqali men uchun bildirgan bo'lasiz. Senatorga qaytadigan bo'lsak, senator hozir Miramar kartasida dushmanlarni ajoyib tarzda o'zining yaxshi pozitsiyasida kutib olib, o'sha bitta raqib komandaga nok berishga ulgurdi va albatta ikkinchisini ko'rib ham nok beri. Bu yerda faqatgina 2 kishi qoldi, 2 kishiga qaytarizda kutib olar ekan senator. Kuzatamiz do'stlar. Boryapti va albatta jonini kontsin qilib qo'ydi. Joni deyarli yo'q, uron ishlab qo'ydi senator mana shu joyda va albatta o'zining komandadoshlari mana shu joyda senatorga sal bo'lsa ham poddeshka qilib yubordi. Do'stlarim, yakudzaning muxlisi bo'lsangiz, mana shu joyga kommentariyaga negativ yozish shart emas. Bu yakudzaning ilk PUBG'ga kirib kelayotgandagi qiziqarli o'yinlari menga juda ham yoqadi. Shuning uchun yakudzaning muxlislari shu joyni sizlarga qo'yib bermoqdaman. Senatorga qaytamiz. Senator hozir komandasi bilan o'sha Milta Power tomonga o'sha kelib qo'ygan ekan. Mana shu joyda raqiblar bor va albatta mana ko'rib turganimizdek ajoyib reaksiya bilan mana shu komandani nok berishga ulgurdi. Va albatta ikkinchisini kutyapti. Ikkinchisi ham deyarli nok. Komandasining deyarli hammasi nok bo'lgan. Senatordan faqat umid qilishmoqda. Ko'rib turganimizdek, hozir perezaryadka bilan qaray nima bo'lar ekan. Mana shu joyni kuzatib boramiz. Ot yapti va albatta sheriklari kutyapti, hech qaysini hali ko'targani yo'q. Sheriklari ham safe ekan. Iloji boricha hozir senator mana shu joyda sheriklarni olib ketib qolish kerak. Kuzatamiz. Ko'rib turganimizdek o'zi mana chiroyli ish qildi. Endi esa sheriklarini ko'taraversa ham bo'ladi. Mana ko'rib turganimizdek yakuza to'rsini aytaman, botkamp o'yinchisi juda ham yaxshi o'yin ko'rsatadi. Faqat botkamp bilan chegaralanmagan holda boshqa kartalarda ham biz sizlar uchun juda ham kerakli bo'lgan o'yinlar va albatta qiziqtiradigan reaksiyalarni bizlar uchun chiqarishdan hech qachon to'xtamaydi. Shuning uchun ham yakuzaning reaksiyasi menga juda ham yoqadi.
Ko'rib turganimizdek, senator hozir full squad o'zining komandasi bilan raqib komandaning yoniga keldi. Bu joyda senatorning komandasini shans ko'p, chunki hozir shak eshitish orqali bitta raqibini nok berishga ulgurdi. Shak eshitish instinkti senatorda juda ham yaxshi rivojlangan. Va albatta uzoq keng obzorni ko'rish ham shu jumladandir. Agar do'stlarim mana shu chiqarayotgan videolarim sizlarga yoqayotgan bo'lsa, mana shu videolarimizga layk bosib, arzimagan fikringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Malol kelmasa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, men bundan-da sifatli videolar chiqarishga sizlar uchun va'da beraman. Ha do'stlar, bu Yakuzaning ilk videolari, ya'ni bundan 1 yil oldingi o'yinlari. Bu yerdan bilib turibmizki, Yakuza Botkampda tug'ilgan ekan, Botkampda shu joyda yakun topadi deb o'ylayman. Lekin Yakuzaning reaksiyalari va albatta bizlarga taqdim etadigan o'yinlari juda ham ajoyib, bir-biridan takrorlanmas o'yinlar ko'rsatadi biz uchun. Shu joyni men ortiqcha sharhlash niyatim yo'q, kuzatamiz azizlar. Yakuzani esa mana shu joyda nimalarga qodir ekanligini yana bir kere ko'rsatib bermoqda. Bu joyda Yakuzaning o'yinlari juda ham chiroyli chiqqan. Do'stlar, kuzatib boramiz, yoqsa like bosib qo'yamiz. Do'stlarim, sizlarga chiqarayotgan videolarim yoqayotgan bo'lsa, mana shuni kommentariyaga yozib qo'ying, men albatta sizni fikringizni, har bitta fikringizni inobatga olaman. Do'stlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqagina videolarim mana shulardan iborat edi. Kelasi videolargacha sog'lik salomatlik, Kokoya PUBG kanalidan uzoqlashmang. Hali bundan-da qiziq mavzular oldinda deb o'ylayman. Kelasi videolargacha Kokoya PUBG kanali sizlar uchun sog'lik salomatlik tilaydi. И to'xtab turing azizlar, mana shu aytimga like bosib qo'ying.